Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sportsuz saytida hamda YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun o'ziga xos intervyu bor. Studiyamizga ajoyib O'zbekistonning mashhur polvonlaridan biri Erali Boyqobilov hamda uning murabbiyi Ehson Normuhammedovni taklif qilganmiz. Xush kelibsizlar. Rahmat. Xush keling. Tez kunlar ichida, yaqin vaqtlar ichida internet olamini juda ham portlatib yubordinglar. Showmen Eralidan sportchi Eraliga aylanib ketdingiz. Hozir showmendan chiqib sport yo'nalishiga o'tdim. Bularning juda katta hissasi Ehson akam sababchi bo'ladi sport yo'nalishiga o'tishimga. Albatta aytadim, sport turmush tarzi. Sog'lom turmush tarzi. Albatta. Hozir qancha bo'ldi o'zi sportga o'tganingizga? 2 oy, 2 bo'lib qoldim. 2 oy bo'ldi. Tushunarli, Ehson. Oldingizga o'zi keldimi meni shug'ullantiring deb? Bunaqa bo'lib qoldi. Zalimizda bu bilan saharlikda ko'rishib qoldik. Men taklif qildim, Eraladim, zalga kelmaysanmi dedim. Mayli, zalni xatti, zalim manzilini berdim. Ertasi kuni keldi kiyinib. Unga yoqdi, qaradi, keyin transfer qilaman dedi. Bo'ldi, keldim, qarasam yaxshi, mehnatkash. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, Ehson Normuhammedov O'zbekiston o'smirlar pankration bo'yicha o'smir yoshlar terma jamoasi murabbiyi hamda jitkundo bo'yicha ham. Ehson, keling, shu jitkundo haqida ko'p gap-so'zlar yuradi. Pankration ham yurtimizga yangi kirib keldi. Sport muxlislarida biroz tushuncha kamroq bu sport turlariga. Keling, o'sha jitkundo hamda pankration haqida bir batafsil gapirib bersangiz. Endi pankration kirganiga 1 yil bo'ldi. 1 yil oldin bilsangiz, jahon chempionati o'tkazdik pankrationni. Hojikbar akalar olib kirdi bu sportni. Hojikbar Hakimov. Hojikbar Hakimov assotsiatsiya rahbarlari. Ularni ana o'rinbosarlari Yunus Afzal va Iqbol aka, Iqbol Komilov. Iqbol Komilov. Pankrationni hozir eslaydigan bo'lsak, pankration birinchi sport turlaridan hisoblanadi. Jangovar sport. Jangovar sport turlaridan birinchi. Birinchi olimpiadaga kirgani. Da. Keling, jitkundo. Jitkundo bu o'sha afsonaviy Bryusli asos solgan sport turi. Bryuslini o'sha endi aytishlari bo'yicha MMA asoschisi ham deyishadi-da. Ya'ni u xohlagani MMA bo'lgan o'zi deb aytishadi. Jitkundoda qanday bir MMAga yaqinlik bor? O'zi jitkundoni o'zini oladigan bo'lsak, u yerda qonun yo'q. Hatto asos bizda, например, sportivni yo'nalish bor, jitkundoni ikkita yo'nalish bor deydi dunyoda hozir. Men qizlari, Bryuslini qizlari u qonunlarni olishga qarshi. U qonunlarda qo'lni ko'zga tiqib olish bor, paxta tepishlar bor, yotganda urushlar bor, qonun boshqacha. Bizda sportivni yo'nalish kirganmiz degan. Bizga 2005-yil kirgan jitkundo. Mixail Pavlovich degan inson olib kirganlar. Jitkundoda qonun qoida yo'qmi? O'zi boshqa o'sha xil yo'nalish, ikki xil yo'nalish edida. U yo'nalishi hichqachon aralashmaydi. Uni fondda ham priz, uni shotida ham juda millionlab pul turadi u. Lekin ular hichqachon qo'shilmaydi. Bizdan O'zbekistondan birorta sportchi ishtirok etganmi shu? Yo, bu yo'nalishda hech kim urushmagan bizanikilar. U asosan Xitoy o'zida, chunki bizga shunaqa savol bo'lganda bizda. Bizga Bryusli deymiz, Bryusli asos solgan, nimaga o'zining davlatidan ishtirok etmaydi bizani musobaqada. Jahon chempionatiga borib keldik, Osiyoga borib keldik. Portugaliyada jahon chempionati bo'lgan. Xitoy anaqalar aralashmagan, Amerikalar qo'shilmagan o'sha paytlar. Chunki ularning qonuni bizani qonunimizga to'g'ri kelmaydi. Bizda sportivni yo'nalishi, bizda pravilasi bor, dabivaniyalar yo'q. Tushunarli. Hozir tez kunda adashmasam o'smirlar hamda yoshlar o'rtasida pankration bo'yicha O'zbekiston chempionati ham o'tkazilyapti. Na, ilk bor yoshlar o'rtasida O'zbekiston chempionati o'tkazamiz. Milliy terma jamoani shakllantirish uchun. Ertangi jahon chempionati, Osiyo chempionatlariga terma jamoani tayyor bo'lishimiz. Saralash vazifasini ham o'taydi. Seleksiya ishlari olib boriladi. Tushunarli. Ehson, Eralini qaysi yo'nalishdan shug'ullantiryapsiz? Pankration mi, jitkundo mi, yo aralash jang san'atlarimi? Boshida o'sha zalimiz o'zi pankration, pankration jitkundo aralash shug'ullantiryapti. Keyin Afzal akam degan o'sha pankration Yunus Afzal akamiz menejerlari hozir Eralini hozirgi kunda Abdurozik bilan jangi belgilangandan keyin boks yo'nalishdanligini bildik. O'shandan keyin hozir faqat qo'lni qo'yamiz. Boksga tayyor. Undan avval
o'sha Abdurozik bilan bo'yi aniq bo'lishdan avval o'sha pankration yo'nalishida. Pankration yo'nalishida shug'ullantiryapti deyman. Pankration yoqdi Mirali? Ha, yoqdi. Nimasi yoqdi? Tepishlar, aylanib, razvoratlar. Yaxshi, menimcha ozib qolgan. Hozir men 2 oy ichida birinchi kelganda rasmlarimizdan bor. 36 kilo bo'lgan. Hozir kunda 31.5 kilo. 31.5 kilo. Qalay? Vazn tashlash. O'zini odam o'zini juda ham qulay his qilar ekanmi? Sog'lom his qilar ekanmi? Ana, chaqqon bo'ladi. Semizlik og'ir. Ushib yoqmaydi boshqa. Hozir ancha ozganim uchun. Harakatlar tez. Harakatlar. Albatta. Tushunarli. Irali Surxondaryolisiz-a? Surxondaryoda shu Irali polvon degan katta polvonni eshitganmisiz? Eshitganman. Ha, o'sha polvonni nomiga atab qo'ymaganmisizmi? Nomiga atab dadam qo'yganlar ismimni. Polvon bo'lsin, deb-mi? Ha, mana demak, mana farishtalar omin degan ekan, mana polvon bo'ldi, xudo xolasa. Endi boks yo'nalishda urishadimi Abdurozik bilan? Da, boks yo'nalishda hozirgi birinchi predlojeniyani kontrakt qo'yganimizda afzal akam tashlab berdilar bizga kontraktni qo'l qo'yamiz deb. Boks deb boks yo'nalishidan urishamiz deshti. Kamar Abdurozik o'zini kamarini himoya qilmoqchi. Qanaqa kamar? WBC kamari bor ekan. Abdurozik iminoy u uchun chiqarilgan. Ha, WBC o'sha tashkilotda Abdurozik uchun alohida kamar joriy qilgan. Ha. Abdurozik o'sha WBC ni yuzi hisoblanadi. Hozirgi payt ambassadori yuzi hisoblanadi. U uchun alohida kamar joriy etilgan va uni birinchi himoyasi Eraliga qarshi. Eraliga qarshi. Qoyil. Himoya qilsa qoldi. Ha, himoya qilarsa. Qilolsa agar. Erali o'zi umuman Abdurozik bilan munosabatlar qanaqa? Hozirgiday anaqa emasmiz, boy bo'lganligi. Ya undan oldin o'sha salom alik munosabatlar. Salom alik deb bo'lgan. I ular bilan ko'p gaplashmaganman, muloqot qilmaganman. Yaxshi bo'ladi, xarakter yaxshi. O'zi Abdurozik bilan Hasbullani bo'yi bo'lish kerak edi. Aslida nima bu jangga nima to'sqinlik qilgan ekan, xabaringiz bo'lmadimi? Bu jangga eshitishimiz bo'yicha endi har xil gaplar bo'lgan, shu Abdurozik tomon taklif berganda jangga Hasbik urushadigan bo'lsa, men g'olib bo'lib chiqishim kerak degan taklif bergan. Abdurozik bunga rozi bo'lmagan. Ochiq jangga anov taklif bergan. Kuchli g'alaba qozon qozonsin. MMA yo'nalishida jang, aralashgan sanatlar bo'yicha? Yo'q, boks bo'yicha. Boks bo'yicha. Abdurozik Hasbullani taklif qilganmi yoki Hasbulla? Yo'q, Abdurozik Hasbullaga taklif bergan. Abdurozikning menejerlari Hasbullani menejerlariga taklif bergan jang mobaynida. Keyin u gonorarlar kelishilmaganmi? Yo'q, u gonorar eshitishimiz bo'yicha Abdurozik menejeri 15 million dollar so'ragan. Abdurozik bilan jang uchun. Hasbullani menejeri Abdurozikdan 15 million dollar so'ragan jangga. Tushunarli. Hozirda Abdurozik bilan bu o'tadigan jangimizga o'zi bugun bo'lish kerak deb bo'la olmadi, chunki vaqtga sunmaga biz ana qila olmadik. Hozir bo'tki bo'ladigan jangimizga 6-iyul kuni jang bo'ladi. Ularni juda katta hissasi bor Abzal akamni, Abzal akamni hissalari juda katta. Ey, xudo xolisi bo'yiga chiqib O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishimiz kerak. Xudo xolisa, o'zi umuman bu bo'y qanday tashkillashtirildi? Kim tomonidan bu taklif berildi? Yerali. Hozirda u bilan show bo'ldi. Urushimiz show bo'ldi. Ha, Toshkentda ham bir show qildinglar, adashmasam. Urushimiz kelib show bo'lib ketdi-da. Ha. O'shanga bugun xudo xolisa chestning boy bo'ladi, uyushtirilmaydi hech narsa. Yo, tushundim. Taklif siz tomonidan berildimi Abdurozikka yo Abdurozik tomonidan taklif berildimi yoki bir promotion o'zi taklif berdimi ikkalangizga? Promotion. Abdurozik bilan bo'lishimiz bo'yiga. Aha, tushunarli. Gonorar miqdori qanaqa bo'lyapti? Gonorar miqdori. O'zi Erali gaplashmagan bu narsani, Afzal akamiz gaplashgan boshidan biz qanaqa bo'lgan? Eralini olib kelgan paytimiz zalga Afzal akaga taklif bilan chiqqanman. Afzal aka mana shunaqa bola bor.
yaraladı degansi. Opiga gaplashdi deganlar, mana shu bolani bir jangini qilishmoqchi bo'lgan bizda. Shov-shov bo'lgan, lekin jang bo'lmagan. Shuni qilsak nima deysiz deganman. Bu jangni qilish uchun kimga aloqaga chiqish kerak deganlar. Keyin biz Danilan berib, afzalga gaplashib, bilgan bo'lsangiz, biz Dubay ketdik 4 kunga. O'sha yerda menejerlarni gaplashib, birinchi so'ralgan summasi ularni bizdan 2 million dollar bo'lgan. 2 million dollar? 2 million dollar jang uchun, shtobi Abdurozik hozir mana shunaqa darajada sizlar biz bilan urushishingiz uchun 2 million dollar berishingiz kerak dedi. Keyin biz Dubayda borib Afzal aka gaplashganlardan keyin bu narsani 1 million dollarga tushdi narxi. Mana yaqindagi summasini endi bu ana bo'lib qoladi. Afzal aka o'zlari aytaman dedilar. Yana ham tushyaptimi? Yo, endi nech pul gaplashganlarini biz hozir aytolmaymiz, ham bilmaymiz aniq summasini. Aldab qo'ygimiz kelmayapti. 1 million dollar. Yerali. Yutish kerak faqat. Hozirgi kunda Abdurozik WBC ambassadori. Ya, tushundim buni. Hozirgi kunda endi Abdurozik anchagina o'sha nima deydi? Litsos bo'ldi. Butun bir o'sha Janubiy Sharqiy Osiyo taniydi. Bizni Osiyo, Yevropa anchagina o'sha taniqli bo'lib ketdi. Shu nuqtai nazardan shuncha pul so'ralgani tabiiy. Lekin qoyil Afzal Yunusovga agar shu jangni shu summani berib jang tashkil qilayotgan bo'lsa, shunchaki respekt. Mana Dubayda o'sha matbuot anjumani, ochiq mashg'ulotlar bo'lib o'tdi. Siz adashmasam Abdurozikka lap ushadingiz. Ha. Murabbiy sifatida uni o'sha tayyorgarligi, zarbalar otishi, bilasiz-ku, his qilasiz-ku. Abdurozik shustri, zarbalar chaqqon, to'g'ri. Lekin uni katta syurpriz kutyapti-da. Biz u anjuman mashg'ulotda, ochiq mashg'ulotda o'zimizni to'liq kuchimizni ko'rsatmadik. Biz shunaqa taktika bilan bordikki, Afzal aka bilan kelishilgan holda, shu biz bor kuchimizni ko'rsatmaymiz. 50% kuchimiz bilan ishladik u bilan. Ko'rsatdik, treneri bilan ham ishlaganda. Abdurozik ishlatdim, da udarlari qattiq chaqqon. Bilin turibdi, endi u hozir oxirgi paytlar ahamiyat bergan bo'lsangiz, faqat boks vakillari bilan yuribdi. Hamma boks oqshomlarida Abdurozik bor. To'g'ri. Hamma boks hozirgi boks yulduzlari un bilan yaqin. Erali o'sha face to face marosim, o'sha nigohlar to'qnashuvi bo'ladi-yu, mana o'tkizdingiz-ku. Qanday kechinmalar o'tdi. Duxiga o'tkizib qo'ydim deb o'ylaysizmi? Nima? Ha. Ozgina ochamiz. Ha, oching, ochilsin, sirlari. Ozgina u bilan ishladim. Ozgina ishladim, ozgina mushli berdim. Oxir oyda. Boydan keyin bilib oladi qo'yan kuch udarlarimni, har bitta udarim. Keyin udarlarim his qiladi. Nigohlar to'qnashuvida ko'zlarini olib qochdimi, qochmadimi? Uni bilmadim. Tushunarli. Matbuot anjumanida qanaqa qiziqarli savollar bo'ldi? O'sha kimsan, nima maqsadda urushmoqchisan degan savollar berishdi. Nima maqsadda o'zi urushmoqchisan deb beraligi savol berishdi. Umuman press konferensiyada o'sha ommaviy axborot vositalari xodimlari, jurnalistlar juda ham ko'p qatnashdimi? Ha, juda ko'p edi aytdi. Juda qiziqish. Qiziqish. Eraliga ham, Abdurozikka ham Dubayda juda qiziqish qotdi. Eralini O'zbekistondan ko'p Dubayda tanishar ekan. Aeroportdan tushishimiz bilan Erali otelda ham Big Boss. Bu Dubayda tanilgan laqami Big Boss. Big Boss. Nima deydi? Katta xo'jayinmi? Katta xo'jayin. Katta xo'jayin. Erali Boyqobilov. Erali umuman o'zi Hasbek bilan ham muloqot qilib turasizlarmi? Hasbek bilan yo'q, unchamas. Hasbek bilan. Umuman o'sha Abdurozik bilan Hasbekni solishtirganda qaysi birini xarakteri sizga ma'qul keladi? Abdurozikniki. Abdurozikniki. Nisbatan Abdurozik bizga yaqinroq, ha? Xarakter, ana urf-odatlari. Ha, Tojikistonniki. Endi men o'ylayotganim boy bo'ladi. Endi forstamiz, bor kuchimizdan ishlatamiz. Tushunarli. Erali, xo'p, Abdurozikni yutdik. Xudo xolasa. Yutgandan keyingi rejalarchi? Rejalarmi? Rejalar O'zbekiston bayrog'ini tashab, anaqasiga chiqib, borib, o'sha tepasiga chiqib baqirib, ayam chempion deb baqirib. O'shda nima bo'lib ketadi deb bilmadim. Aytmoqchiman, o'zimizni Dubayli muxlislarimga, O'zbekistondan borishadi qancha odamlar. Rahmat aytib, Afzal akamga, Ihson akamga, avvalambor ota-onamga, hammaga rahmat deb
Tushunarli, bunisi tushunarli. Keyin Hasbikka vizif tashlanadimi? Hasbikni shu plan qo'yamizda qora variantiga. Hasbikni qora varianti? Hindistonda Hasbik kopiyasi bor, bir xil, faqat qora varianti hozir chiqib keldi. Uni ham jangini qilishmoqchi bo'ldi. Hozir biz xudo xolasi yutsak bu jangga, yutamiz inshaalloh. Bundan keyin Abdurozik revansh so'rasa, birinchi Nizamiddinni revansh beramiz, obязательно. Chunki u bizga rozi bo'ldi. Biz ham rozi bo'lamiz revanshga. Revanshda ham yutamiz. Keyin qora Hasbik qora variantiga biz u Hindistonlik u ismi nima uning qora varianti? Endi Faisal, bir o'zi. Ismini to'g'risini Hasbik deb yozilgan, hindichon nimadir yoz Hasbik o'zi. Uni qora Hasbik deb aytishadi o'zi. Ha, tushunaman. Indiyski Hasbik degan ham bor. Endi Ehson mana katta shouda tushyapti, qaysidir ma'noda Erali. Bundan keyingi janglar ham o'sha aytyapsiz, Hindistonda bor ekan, yana qayerlardandir chiqib kelaveradi-da, misol uchun janglar, shunaqa shartnomalar. Emiman yo'nalishida ham jang chiqib qolishi mumkin-da. Emiman Eralini kuchli jihati nimada o'zi? Kurashmi yoki o'sha qo'l oyoqmi? Eralini kuchli jihati o'ng qo'lida. Dinamit bor. Rostakam dinamit bor, pancher. Tegib qolsa lucky punch. Kurash qana? Kurash ham yomon emas. Hozirgi kunda kurash ham zo'r. Parterda ham, Dabivanyalarda ham, MMA'ga ham tayyormiz. Biz любой vizifga tayyormiz. Demak, turli sport. Istalgan jangovar sport turlaridagi vizifalarni qabul qilasiz. Men shu bo'lganimki MMA bo'ladi deb o'ylagandim. Razvorot deb ba'zan bo'lishdi. Razvorot. Katta darvish. Yaxshi. Men boks. Bizga qiziq emas, qanaqa turli xil yo'nalish boksmi? Anakam ketkundan. Razvorot yaxshi tepadi. Razvorot yaxshi o'rgandi, babochkalarni o'rgandi, oxirgi kunlarda shpagat ochyapti. Shpagat ochyapti. O'sha razvorot, o'sha spin kick deydi, aylanma zarba deydi. Kimlarni o'sha o'shanda yo'llagan zarbalarini ko'rib havas qilgansiz? Yo'q, o'zim. Ya, misol uchun o'sha kimdan ko'rgan o'rganganmisiz deyapsizmi? Ha, kimga havas qilgansiz? Shunaqa tepsam deb shunda o'rganasiz-ku baribir. Shunaqa zarbani ko'rib, havas qilib. O'zim bir-ikki marta qila olmaganman. Keyin o'zim Bruslini ko'rib qolganman. Bruslini. Populyar deb o'ylayman. Ko'p ko'rmaganman Bruslini. O'zi o'sha MMA janglari chiqib kelgan. Aslida o'zim o'zi MMA janglarini UFC o'sha promotion o'tkazadigan janglarni o'zim ham bo'ldi. Bitta razvorot chep bo'ldim, buni yoqib qoldi. Razvorot yaxshi ekan deb. Mana bilmadim, razvorot chep yurmaydi. Savolim o'sha chala qolib ketdi. UFC janglarini umuman MMA olamda o'sha promotionlar o'tkazadigan turnirlar tomosha qilib borasiz? Tomosha qilib yo'q. Ko'rmaysizmi misol uchun? Mana trenerim bor ketdi. Yo, o'zi qiziqmaysizmi tomosha qilishga? Yo, o'zbekistonlik jangchilarni jangini ham ko'rishga qiziqmaysizmi? Misol uchun Nursulton urishadi, Mahmud urishadi UFC da. O'zimizdami? O'zimizga qiziqaman, lekin uni ko'p ko'rmayman. Ora-orada bo'sh vaqtga qarab. Tushunarli. Faqat hozir tayyorgarlik. Undan oldin ham ko'rardim. Oldin ham ko'rardim, hozir qiziqish kamayib ketgan. Tushunarli. Lekin bu sport gimnastikasiga o'tganimdan o'zim ham xursandman. Chunki oldingizdan qaraganda o'zim ham shou biznesga chiqib ketib, sportga o'tganman. Ha. Misol shou biznesdan ko'ra sportda pul ko'proq deb o'ylaysizmi? Menimcha demoqchi bo'lganim, siz shou biznes, o'sha shoular, vaynlar, shuni orqasidan menimcha yaxshigina daromad qilyapti-dingiz-da. Hozir endi sportdan bu u qadar daromad qilishning imkoniyati bor deb o'ylaysizmi? Endi hammasi Allohdan, lekin men sport yo'nalishiga o'tganim sababi va birinchidan sog'lom. Sog'lom turmush tarzi. Albatta, juda katta musobaqalar bo'lib o'tadi. Biz ham musobaqalar tashkillashtiramiz.
Shunali. Maydala, maydala o'tirmayman-da, sportda bitta shunaqa million dollarlik janglarda ishtirok etib qo'yaman deng. Ha, Ehson keyin o'sha Toshkentda professional boks ya, IBA chempionlari oqshomi bo'ldi. Umar Kremlyov keldi. Adashmasam, siz bilan Iralni Umar Kremlyovni yonida ko'rdim. Menimcha Umar Kremlyovni o'zi chaqirdimi sizlarda, sizlar bilan uchrashuv qanaqa belgilandi? Nimaga uchrashdinglar? Qanday bir rejalar amalga oshdi u bilan? Umar Kremlyov boks oqshomini o'tkazgan payti Iraliga yozib qoldi. Irali salom berib, yaxshi keldingizmi? Oldin ham ko'rishgan, yaxshi keldingizmi? Yaxshi rahmat, qattasan, ko'rishamiz dedi. Obordi, Umar Kremlyov qarab, juda semirib ketibsan oldinga qaraganda. Ozishing kerak, ozmasang bo'lmaydi. Mashinaga gaplar bo'ldi. Boshqa hech qanday ishlar amalga oshmadi. Yo'q, yo'q, hech narsa ish amalga oshmadi. Irali shuncha vazn tashlasang, shuncha dollar degan gap so'zlab bo'lmadimi? Ha, unda biz quloqimizga to'g'ri ma'lumot yetib kelibdi-da. Yana Irali anchagina mashhurlikka erishdingiz. Umuman mashhurlik yuki og'irmas ekanmi? Yo'q. Endi to'g'ri endi baribir o'zgarish qiyinchiliklari bo'ladi. Masalan, qanaqa qiyinchiliklar? Masalan, qiyinchilik shundaki, hammani muxlislarni ko'lini ortib qo'ymaslikka harakat qilish kerak go'yoda deb o'ylayman. Masalan, bittasiga rasmga tushadi, ikkinchisiga, uchinchisi suyut qila olmasa rasmga tushmak ketib olsam, o'ylashim mumkinki, gapi yaralı kibir ekan deb o'ylashim mumkin, boshqa deb o'ylashim mumkin, yoki meni gapimni bir tiyinga olmadi deb o'ylashim mumkin. O'sha uchinchi odamdan to'rtinchiga, beshinchiga mana shunaqa yetib boraveraman. Shu qadar harakat qilamanki, ko'lini ortib qo'ymaslikka. Tushunarli. Lekin vazmush bo'lmay qolsa qiyin. Tushunarli. Ehson Dubayda menimcha TK MMA Fit zalida mashg'ulot olib bordinglarmi? Husan Majlimov yaqinda yordam berdi, adashmasam. Ha, albatta. Husan akaga kattakon rahmat. Borishimiz bilan birinchi borganimizda ham katta hislarni qo'shdilar. Zallariga olib kirdilar, trumf qildirdilar. Irali kimlarni ko'rdingiz? Qaysi o'zbekistonlik jangchilarni ko'rdingiz Husan oldida, Majlimov oldida? Ismini eslolmayman, bir ikkita chempion. Otamboy Nazarov, Mirafzal Ahtamov, hammasi o'sha degan. Shu yerda bo'lsa kerak. Hamzat u yerda emas ekanmi-da, Chimayev? Yo'q, biz borganda ko'rmadik. O'zi umuman UFC jangchilaridan kimlar bilan ko'rishgansiz? Mike Tyson bilan ko'rishganman. Ha, professional bokschi Mike Tyson. Mike Tyson bilan yana Mahmud Murodov akam bilan ko'rishganman. Yana bir ikkita boshqalar bilan. Ha, tushunarli. Dubayda yana qanaqa qiziqarli holatlar yuzaga keldi, aytsam? Dubayga to'g'risini aytsam, unaqa dam olishga bormadik. Asosan maqsadimiz kontrakt tuzish, imzolash, keyin press konferensiya. Unaqa kunimiz qanaqa zalda o'tdi, ikki mahal trofka qildik. Tushunarli, bu Irali bilan Abdurozikda jangi markaziy jangmi? Asosiy jang, ha? Markaziy jang. Yana qanaqa kimlardir o'zimizga qarashli yoki o'zbekistonlik jangchilar bu turnirda jang qilmaydimi? Husan akani ikkitami shogirdi urishi mumkin. Ikkita shogirdlari hozir kontrakt sapernik bilan kontraktlashayotgan ekan. Keyin bitta boks yulduzi to'g'risini aytsam boksga unaqa. Ha, demak bu turnir professional boks kechasimi? Yo'q. Faqat asosan etta blogerlar ham jangan bo'ladi, lekin asosiy janglardan bittasida professional boksyor kamarni himoya qiladi dedi. Body nimadir ham anaqa familiyasi. Tushunarli. Irali, xo'p, Abdurozikni mag'lub etdik. O'sha Abdurozikka revansh so'rasa revansh beramiz dedinglar. Albatta. Agar mayli, Abdurozik revansh so'ramadi-yu, siz o'sha Xasbikni hindistonlik variantini jangga chorlayapsiz. Siz ham xuddi amaldagi chempion sifatida undan qanchadir gonorar talab qilasizmi? Bu narsani endi biz hal qilmaymiz. Biz tayyormiz lubo jangga. Afzal aka, davay, siz tekinga ham urib qo'yaveramiz. Tekinga. Tushunarli. Endi biz aytmoqchimizki, Afzal akamni albatta nima desa shuni qilishimiz kerak. Demak, hozir sizni o'sha menejerlik faoliyatingiz bilan Afzal Yunusov shug'ullanyapti. Ha. Ham prodyuser, ham menejer, ham akam. Akam deb qo'yganman. Demak, bundan buyog'iga faqat diqqat e'tiboringizni sportga qaratasiz, shou biznes unutiladi.
Şuna kadar mı? Şu biznes şuna kadar. Spor yönelik ötüledi. Spor yönelik ötüledi. Şunarlı. İhsan, yana İral bulan bağlı kanı karayacaklar var. Benimce şu biznes bilen sportunu uygunlaştırsa bu yakışır olmaz mı sizge? Misal için. Siz ne faaliyet dediğinizde? Menge oza başıda bu kegende как бы реклама деп ана оқиганмиз бошида зални 100 зални 100 қилиб как бы амбассадор қилмоқчи бўлганмиз залимизга чунки биламиз шу мана хазбикам ҳозир билсангиз UFC амбассадори биз шунақа даражага олиб чиқиб ҳам зал ҳам реклама бўларди ҳам ўзига ҳам яхши бўладиган фикрда залга таклиф қилганман кейин энди Аллоҳнинг изми билан шунақа бўлиб кетди буни жанги машина бўлиб қолди акамиз сабабчи бўлиб қолди бу тарихий жангда бунақа жанг ҳали бўлмаган албатта Hatta siz tarih yazamıyorsunuz, tarih yayınlamıyorsunuz. Şimdi İrali, bu cengi hakkında şahsen İhsan, siz bilen gepleşkenimden geyin Sportsuz saytıda şuna haber verdim, haber yazdım. Ve Facebook'daki tarmağımız geyin koydum. Lekin bu cengi hakkında iki hıl fikir mevcuttu. Negatif fikirler hem cüde köp. Nime kereği var bunlarını uğruşturup diyen. İrali, siz bunaka negatif fikirlerge kandaya cevap vergen bulardınız? Negatif fikirler gəm. Misal üçün, bu nə məqlədi bunlar cəyin qılıb, yəni şülər də cəyin qılışı qalıbıdır digən fikirlər köp yəngirədi də? Mən indi fikirim, öyləşim ki, yaşlı gəm vurmaq olsun. Məsələn, çəpiyon olsun, yaxşımasmı? Spor bilan şüqlanmaq. Hər qəndi odam sağlam turmuş tərzini tərqib qılış imkaniyyəti gə egə. Egə, əlbəttə. 2 metrlik gigant bo'ladi mi yoki bo'yi biroz pastroq bo'ladi mi kichkina farqi yo'q sport bu sport to'g'rimi albatta endi to'g'ri bunaqa savollar ko'p bo'ladi nimaga urushdi bular o'zi nimaga kerak emas bo'ladi baribir negativ bo'ladi biz nega ularga ahamiyat bermaymiz ular просто tomosha qiladi bo'ldi o'zi shu kungacha o'sha ko'cha ko'yda bir kimlar bilandir urushganmisiz Kuşa koyacağım mı? Koşa koyacağım mı? Ya o maktabda, bahçede. Maktabda buladı, maktabda. Uruşken misiniz? Yütken misiniz? Evet. Nerli. İhsan, gençlik misal için İran'ın imkaniyetlerini, bana Uzbekistan çempiyonatları bana Pankrat yönden böyle yaptı. Yok ki, o şey cenge var, yakke kuraşlar köpkü. Shunaqa musobaqalardagi imkoniyatini qanday baholaysiz? Qatnashtirasizmi yoki 1 yildan keyin albatta qatnashtiramiz. O'zi akalarimiz aytotdi, bu mana O'zbekiston chempionatiga qo'yiladi deyotdi. Pankrat ham bo'lsa O'zbekiston. Prosto hozir unaqa darajada emas, barin O'zbekiston sporti yaxshi rivojlangan, bilasiz. Bolalar hozir milliy terma jamoa ko'rish uchun juda qattiq kurash bo'ladi. Keyingi yilda Eralini O'zbekiston chempionatlarida ham ko'rishingiz mumkin. Ustig'ustagi 2 oy bo'ldi, endi 2 oy bo'ldi olamga kirib kelganiga. Shuning uchun ikkilandingiz qo'yishga. Ikkilandim qo'yishga, chunki hozir mayli Abdurozov bilan urushsin, boks yo'nalishida bo'lsa ham, chunki hozirgi podgotovkasi hech qaysi professional sportchidan farqi yo'q. Ikki mahal trenirovka, dieta. Tushunarli. Mana Erali Xasbikni oladigan bo'lsak, UFC yuzi mana Abdurozik mana WBC sizga ham shunaqa takliflar tushganmi xalqaro federatsiyalardan yoki promotionlardan? Sport yo'nalishiga kirishimga endi 2 yil bo'ldi, masalan, tushunmayman hali. Ana endi qiziqib shug'ullanadilar, Abdulaka shug'ullanadilar, bunasi bo'yicha. Lekin men o'ylashimcha aytmoqchimanki, qalbunaq nazariga bizga taklif bo'lmadi. Ana endi bo'lsa kerak, deb o'ylayman. Shu jangda g'alaba qozonsangiz butunlay yana ham bir hayotingiz o'zgarib ketadi, sportdagi hayotingiz. Menimcha ushbu jangda g'alaba qozonsangiz juda ko'p joydan takliflar tushadi. Shuni his qilyapsizmi? Sizda shunday holat yuzaga kelishini sizga aytishyaptimi? Shunaqa narsa bo'lishi albatta tabiiy hol bo'ladi albatta. Lekin men hayolimga sig'dira olmayman. Tasavvur qila olmayapsizmi? Agar ushbu jangda g'alaba qozonsangiz, Erali, juda ham katta imkoniyatlar yuzaga keladi. Aynan sport olamida Xasbikdek, o'sha Abdurozikdek darajaga yetishasiz menimcha. Ihson nima deysiz? Xudo xolasa shunaqa bo'ladi. Boyki gapingizda aytmoqchi bo'lganim, mana Krimlov bilan o'zi Krimlovni niyatini biz bilganimizda, unaqa taklifi o'zi bo'lmadi. Qanaqadir kontrakt, nimadir pul beraman, lekin shunga o'xshash narsa bo'ldi. U yerda Erali ozvosin, buni razmerlarini olishdi, ABA sportifikalari, futbolka shortilarini jo'natib yuboraman senga. Keyin ozgandan keyin bir ko'rishamiz degan taklif bo'ldi.
Menimcha Umar Kremlev ham ushbu jangni diqqat bilan kuzatadi. Agar g'alaba qozonsangiz, menimcha yangi bir imkoniyatlar eshigi ochilsa kerak IBA tarafidan. Shunaqa deb o'ylaymiz biz ham. Siz ham shunaqa deb o'ylaysizmi? Albatta. Ehson Erali tashrif uchun rahmat. Oldingizda turgan muhim uchrashuvda sizga omad tilaymiz. Nafaqat men, butun O'zbekiston xalqi sizlar uchun duoda va o'ylaymizki, ajoyib g'alaba bilan, chiroyli g'alaba bilan yurtimizga qaytasizlar va bu borada sizlarga omad tilaymiz. Kattakon rahmat chaqirganingiz uchun. Rahmat. Salomat bo'linglar. Ko'rishguncha do'stlar, navbatdagi intervyularimizda sizlar bilan yana didor ko'rish nasib etadi degan umiddamiz.